Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bugungi dasturimizda Prezident Mirziyoyev AQSh maxsus elchisiga nima dedi? O'zbekistonda e'tiqod erkinligi. Elchi Sem Braunbek vaziyat bilan tanishib qaytdi. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondan Nabahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosat va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz huzuringizda. Bugun biz Bejiz Davlat departamenti oldida emasmiz, chunki ko'rsatuvimizning katta bir qismi O'zbekiston va Amerika orasidagi bugungi muloqotlar, muzokaralar va ular ortidagi omillar haqida, islohotlar haqida, xususan O'zbekistonda boshlangan. Yaqinda AQShning diniy erkinlik bo'yicha maxsus elchisi Sem Braunbek Toshkentda bo'ldi. Prezident Shavkat Mirziyoyev bilan gaplashdi. Qolaversa, yuqori lavozimdagi boshqa rasmiylar bilan uchrashdi. Shuningdek, nohukumat doiralarida ham bo'ldi. O'zbekistonda diniy erkinlik yo'q, islohotlar juda sust deya nolayotgan taraflarning ham dardini tingladi. Xo'sh, Braunbek Washingtonga qanday ma'lumotlar bilan qaytdi? O'zbekistonga safaringiz samarali kechgani haqida bilamiz. Prezident Mirziyoyev bilan uchrashuvdan xursandsiz. Buni ham bilamiz. O'zbekiston rahbari sizga nima dedi? Uzbekistan is changing. They're opening up. They want to see outside investment coming in. O'zbekiston o'zgarmoqda dedi. Mamlakat ochilyapti. Inson huquqlari bobida oldinga intilayotganini aytdi. Ularga xorijdan sarmoya kerak. Respublika mintaqada yetakchi davlat bo'lmoqchi. Buning uchun vaqt kerak. O'ylaymanki, diniy erkinlik O'zbekistonda ta'minlanadi. Mintaqa bo'ylab ham shuni ko'ramiz degan umiddaman. Uzoq payt mobaynida Toshkent va Washington diniy erkinlik deganda boshqa narsalarni tushungan. Bu borada tafovut bor edi. Hozir ular bu masala va tushuncha yuzasidan ham fikr deya olasizmi? Qanday qilib? I think we're getting much closer to agreeing with how you move forward to do this. I think the leadership in Uzbekistan is saying clearly we want to do this. Nazarimda hozir bu borada bir nuqtaga yaqinlasha boshlaganmiz. Vaziyatni yaxshilash uchun nima qilmoq zarurligi xususida fikrlarimiz yaqin. Ijobiy jarayonlar boshlanganidan mamnunmiz va tushunamiz. Jarayonni davom ettirish kerak. Ahvol a'lo demayapmiz, lekin oldingi qadamlar tashlandi. Ko'plab odamlar ozod etildi. Ibodatxonalar ro'yxatdan o'tdi. Masjidlardagi cheklovlar yumshadi. Hali ham bor anchagina cheklovlar. Lekin hukumat bizga aytayaptiki, ular orqaga qaytmaydi. Faqat oldinga ketadi. Biz ham shuni istaymiz. O'zbekiston bilan ishlayapmiz. Birlashgan Millatlar Tashkilotining diniy erkinlik bo'yicha maxsus elchisi bu xususda o'z takliflarini bergan. Hukumat ularni qabul qilgan va amalga oshirishga bel bog'lagan. You also met Janob Braunbek, siz O'zbekistonda islohotlarni amalga oshirish uchun mas'ul rasmiylar bilan ham uchrashdingiz. Ular bu maqsad yuzasidan prezident Mirziyoyev bilan bir qarashda deya olasizmi? Diniy erkinlik talabi haqida ular ham shunday fikrdamikan? They do. Bir fikrda. To'g'ri, bu fikrga qo'shilmaydiganlar ham bor. Demak, ularni bilasiz. Ha, bilamiz. Har bir tizimda bunday kelishmovchiliklar bo'ladi. Kimdir o'zgarish qilaylik deydi, kimdir esa yo'q. Kimdir tizginni bir tomonga tortsa, boshqasi ikkinchi tomonga tortadi. Lekin prezident qaror qiladi va qanday ma'romda harakat qilishni belgilaydi. Prezident Mirziyoyevning qarori qat'iy. Qayta-qayta o'ylab, tahlil qilib, keyin qaror qilaman dedi menga. Biz esa harakatlar samara bersin deymiz va uni quvvatlaymiz. Yutuqlarni boy bermaslik kerak. Tizim buni tushunadi. Nozik jarayonlar bu aniq. O'zbekistonda rahbariyat mamlakat iqtisodiyotini, hayotini yaxshilashni istaydi. Jamiyat erkinlashsin deydi. Biz
bu maqsadlarni yoqlaymiz. AQShda biz talabchanmiz. Huquq va xususan e'tiqod erkinligi biz uchun juda muhim qadriyat va talab. Qayerda yashashingizdan qat'iy nazar, diniy erkinligingiz ta'minlanishi kerak. Shundan kelib chiqib, O'zbekistonga o'z pozitsiyamizni bildirib kelyapmiz. We are going to be a constant pusher on this, but we also hope to be a partner on implementing these changes in a sustainable way to move it forward. Prezident Mirziyoyev sizdan yoki Davlat departamentidan bu borada yordam so'radimi? We talked mostly about the roadmap. Uning rejalarini muhokama qildik. Birlashgan Millatlar Tashkiloti maxsus vakili bergan tavsiyalar bo'yicha ishlashmoqchi. Biz bu borada yordamlashamiz. Hukumat bosqichma-bosqich samarali qadam tashlamoqchi. Shu xususda qanday yordam bera olishimizni gaplashdik. Biz albatta tezroq harakat qiling deymiz, lekin bu ishlar samara berishi uchun vaqt kerak, ter to'kish kerak. So, religious freedom, human rights in general have been a friction point in US-Uzbek relations for a long time. Diniy erkinlik O'zbekiston va AQSh orasida eng nozik, ziddiyatli masala bo'lib kelgan. Umuman inson huquqlari haqida gap ketganda tomonlar turlicha pozitsiyalarda bo'lgan. Lekin mana siz hozir til topishyapmiz deyapsiz. Siz Toshkentda nafaqat hukumat, balki nohukumat tomonlar, huquq faollar va taqvodorlar bilan ham uchrashdingiz. Rahbariyat va bugungi vaziyatdan norozi taraflar til topisha olarmikan? Topisha olishi mumkin, chunki niyat ezgu. Faqat bu maqsad yo'lida qanday harakat qilish kerakligi bobida qarashlar boshqacha. O'zgarish bo'ladimi yoki shugunami deb so'rayotganlar bor. E'tiqod erkinligi ta'minlanishini xohlaymiz, deyishadi. Kimdir ozod etilyapti, kimdir hibsga olinyapti deyishadi. Muammolar talay. AQShda biz O'zbekiston bilan uzoq muddatni ko'zlab harakat qilishni xohlaymiz. Bu masalada jarayon ancha payt olishini bilamiz. Iqtisodiy vaziyat yaxshilanishi zarur. Ko'p narsa shunga bog'liq. Buning uchun esa sarmoya kerak. Va xususan AQShdan. Xitoy bu borada oldinda va mintaqaviy strategiyasiga ega, lekin bizning kompaniyalar kirishi huquq bilan bog'liq vaziyatga borib taqaladi. Inson huquqlari biz uchun ustuvor masala. Hukumat keling deyishi mumkin, lekin muhit talabga javob berishi kerak. Xitoy va uning bizneslariga bu muhim emas. Bizning nazarimizda xavfsizlik va iqtisodiy taraqqiyotda diniy erkinlikni chetga sura olmaymiz. Inson uchun e'tiqod dolzarb masala. Erkinliksiz progress bo'lmaydi. Well, Uzbekistan's approach in terms of fighting extremism. Janob Braunbek, O'zbekiston shu paytgacha ekstremizmga qarshi kurashda qattiq qo'l siyosat qo'llab keldi. Diniy organlar ustidan mutlaq nazorat, taqvodorlik ustidan nazorat. Vashington esa yumshoqroq yondashuvni targ'ib qildi. Diniy erkinlik ekstremizm va radikalizmga qarshi kurashning samarali yo'li deya undadingiz. To'g'ri. Hozirga kelib, mana shu yondashuvlar qanchalik o'zgardi? Bu tomonda va u tomonda. O'zgarmoqda. O'zbekiston hozir bizning usullarimizdan o'rganmoqchi ekanini yashirmayapti. Chunki izlanishlarga qarab AQSh metodi to'g'ri ekanini ko'rasiz. Terrorizmga qarshi kurashmoqchimisiz? Erkinlikka yo'l oching. Kimdir o'zini yoki binolarni portlatmoqchi bo'lsa, uni ushlang, sudlang, javobgarlikka tuting. Lekin butun diniy faoliyatni cheklab qo'ymaslik kerak. Gap shaxsda, diniy faoliyatda emas. Har bir jamiyatda yovuz odamlar bo'ladi. Ularni aniqlash kerak, jazosini berish kerak, qonunga binoan. Lekin hamma musulmonlar shunday qilishi mumkin deb masjidlarni cheklash noto'g'ri. Musulmonlar tinchlik sevar va bundaylar ko'p. Odamlar erkin e'tiqod qila olsin. Ularga qarshi yoppasiga chora ko'rib, begunohlarni essangiz, radikalizm uchun zamin yaratasiz. Lekin O'zbekiston rasmiylari sizga aytishi mumkin. Bizning yondashuv effektivroq, chunki terror xurujlarining oldini oldik. Siz esa ola olmadingiz deb. Amerikada o'zbekistonlik muhojirlar terrorizmda ayblanib hibsda, kimdir allaqachon sudlanib jazosini o'tamoqda, kimdir esa sud ishini kutib o'tiribdi. Bir yil oldin, bilasiz, Nyu-Yorkda bir o'zbek terror xurujini amalga oshirdi. Muzokaralarda bu borada ham fikr almashdingizmi? Qanchalik ochiq gaplashdingiz bu haqda? Real masalalar axir bular. And they are real. And as a governor of Kansas. Ha, juda real. Shunday odamlar bor, lekin bu holatlar bugun musulmon ahli shunday ekanini anglatmaydi.
odamlar radikallashmasligi uchun nima qilish kerak deb o'ylab qaror qilasiz. Hammaga bir cheklov qo'yamiz desangiz adashasiz. Bu aksil natija beradi. Siz e'tiborni radikallashgan yoki radikallashayotgan guruhga qarating. Hammaning erkinligini bo'g'mang. O'zbekiston iqtisodiyoti kuchayishini istaydi. Yoshlaringiz sizga kerak. Ular hech qayoqqa ketmay vatanda ishlay olishi, kelajagini shu yerda ko'ra olishi lozim. Shundoq ham qanchasi ketib bo'lgan. Hukumatga shu kerakmi? Jamiyat erkinlashsa, odamlar shu yerda yashagisi keladi, qattiqroq harakat qiladi, tizimga ishonadi. Masalan, mana bizda iqtisodiyotimiz jadal va tinimsiz o'sishda. Chunki erkinlik bor. Erkinlik foyda keltiradi. So assuming that O'zbekiston hukumati islohotlar borasida qat'iy deb hisoblasak, ularning natijasini ko'rish uchun qancha vaqt kerak sizningcha? Masalan, diniy erkinlik bobida. Yeah, it's I mean they're coming now. People have been released, they've been Odamlar ozodlikka chiqdi. Ibodatxona va masjidlar faoliyatida siljishlarni kuzatyapmiz. Lekin oldinda ish ko'p. Biz qattiqroq harakat qiling deyapmiz. Ko'proq o'zgarish ko'rishni xohlaymiz. Nafaqat O'zbekiston, butun Markaziy Osiyoda shu muammoni ko'rasiz. E'tiqodga nisbatan qattiqqo'llik. Nazorat, nazorat va nazorat. Bu sizni o'stirmaydi, orqaga tortadi. Men ularga shuni aytayapman. O'zbekistonning ochilishi, erkinlashishi boshqalarga namuna bo'la oladi. Shu bois ham biz bu davlat erkinlashishini istaymiz. Yomon odamlar har yerda topiladi, lekin ularning xatti-harakati sabab butun jamiyatni jazolay olmaysiz. Bu adolatsizlik. Oshkoralik, erkinlik insonlarni uzoq muddatda to'g'ri yo'lga yetaklaydi. Bunga qayta-qayta guvoh bo'lganmiz. So we hear a lot about Janob Braunberg, AQSh O'zbekistondagi o'zgarishlardan mamnun ekani haqida tez-tez eshitamiz. O'zbekistonni ijobiy qadamlar uchun rag'batlantirish haqida gap ketadi. Bu qanchalik zarur nazaringizda? I think it's important to recognize it. Yutuqlar tan olinishi muhim. Biz bu mamlakat huquq va erkinlik bobida to'g'ri yo'ldan ketsin deymiz va ta'sir qila olsak, xursand bo'lamiz. Chunki O'zbekiston taraqqiyotidan manfaatdormiz. Biz huquqqa ishonamiz. Lekin bu borada tajribasi oz davlat bilan ishlayotganda uni ham tushunish kerak bo'ladi. O'zgarish uchun vaqt kerak, mehnat qilish kerak, yordam kerak, quvvatlov kerak. Biz bir paytning o'zida ham rag'batlantiramiz, ham oldinga undaymiz. Ildamroq harakat qiling deymiz. Yutuqni maqtab, kamchilikni ham ko'rsatamiz. O'zbekistonda hukumat xalqqa xizmat qilib, jamiyat oshkora va erkin yashasin deymiz. Niyatimiz shu. O'zbekiston oldiga qo'ygan maqsadlariga erishishi uchun o'z rejasi asosida qadam tashlaydi. Har bir yurtning o'z yo'li bor, buni tan olamiz. Rejani davlatning o'zi belgilaydi. Biz yordam beramiz. You know, they say there will be a lot of setbacks and we want America's support when we fail too, not just when we're doing. O'zbekiston rasmiylari Amerika ularni xatolar qilganida va tizim qoqilganida ham quvvatlashni xohlaydi. Qiyin davrlarda tanqid qilishmasin, tashlab qo'yishmasin deyishadi. Xavfsizlik va erkinlik orasidagi muvozanatni topish juda qiyin degan gaplarni eshitamiz. Albatta, chunki erkinlik bobida tajriba oz. Hamisha yopiq mamlakat bo'lgansiz. Shu bois yordam bermoqchimiz va oldinga intiling deymiz. Siz o'z maqsadingizga sodiq bo'ling. Biz ham o'z maqsadimizga sodiqmiz. Rishta degan narsa shunday bo'ladi. Muloqotni kengaytiraveramiz. Bordi keldi ko'lami oshaveradi. Fikr almashaveramiz. Tizimga yoshlar kirib kelaverishi kerak. Yangi avlod vaziyatni qo'lga olganida erkinlik asosiy omil bo'lishini ko'rganmiz. Masalan, Gruziyada yoshlardan umid katta. There are many young people in the O'zbekiston hukumatida ham yoshlar ko'paymoqda. Ular Amerika oldin qo'ygan cheklovlar, O'zbekiston tushgan qora ro'yxatlarni bilishadi. Islohotlar jarayonida, sinov davrida AQSh konstruktiv yondashuvni o'zgartirmaydi, munosabat ijobiy bo'lib qolaveradi deya umid qilishmoqda. Amerika siyosati keskinlashishini ular istamaydi. So what kind of a period is this now? Is the US going to use more carrots and fewer sticks and hope maybe that will produce a positive result? Where do we stand as far as you're concerned? I think so. Particularly since the Uzbeks have indicated sincerely that they're doing this and have taken sincere steps. Tushunamiz. O'zbekiston qanday harakat qilsa, munosabat ham shunga yarasha bo'ladi. Progress bo'lsa, yondashuvimiz tobora ijobiylashib, yordam ko'lami ham oshadi.
Men O'zbekiston rasmiylariga shuni qayd etib kelyapman. Qilayotgan ishlaringizni tushuntiring targ'ib qilib. Tegishli doiralar bilsin. Biznes va siyosat sohasidagilar eshitsin. O'zbekiston shunday davlatga aylansinki, tashqi dunyo sarmoya qilishni xohlasin. Bu yurtga intilsin. Diniy erkinlik, matbuot erkinligi, mehnat erkinligi bular juda-juda muhim omillar. O'zbekiston mintaqaning yuragi va ko'p jihatdan yetakchilik qila oladi. Transport, qishloq xo'jaligi, tijorat, yosh aholisi katta kuch bo'la oladi. Qudrat darajasini ular belgilaydi. Buning uchun esa sharoit yaratish kerak. Vaziyat yaxshilanaversa, ishoning, tashqi dunyo ham ijobiy javob qaytaradi. Senatorlik paytingizda janob Raumbek siz bilan gaplashganmiz, O'zbekiston va butun Markaziy Osiyo bilan ishlagansiz. Hozirgi O'zbekiston qanchalik boshqacha? Mamlakat haqidagi fikringiz o'zgardimi hozirga kelib? Changed significantly? Honestly no. I always thought that the place had just really great potential. Ha. Oldindan bilaman dunyoning bu qismlarini, lekin fikrim o'sha. 20 yil oldin ham O'zbekiston katta salohiyatga ega deganman. Buyuk ipak yo'li o'rnida yangicha tijoriy yo'nalishlar bo'lishi kerak deya bu borada akt ham ishlab chiqqanman. Lekin o'sha paytda amalga oshira olmaganmiz. Toshkentga bu safar borganimda shahar va muhit qanchalik o'zgarganini ko'rdim. Men bu yurtning, bu mintaqaning farovon va erkin yashay olishiga ishonaman. O'z kuchidan to'g'ri foydalanishi kerak xolos. Markaziy Osiyo, xususan O'zbekiston, Rossiyadan mustaqil, radikalizmdan xoli, Xitoy bosimidan xoli, o'z kelajagini o'zi hal etgan holda yashay oladi. Mintaqa odamlari o'z istiqbolini shu zaminda ko'ra olsin. Mehnatim shu yerda samara beradi deya ishonsin. Siz mana shunday yurt bo'la olasiz deyman ularga. I can invest and grow here. And Uzbekistan needs to be really one of the key gateways. Did you ever meet Islom Karimov? Islom Karimov, oldingi prezident bilan ham uchrashgansiz, a? Ha, uchrashganman. Birga ishlaganman ham. U boshqacha odam edi. O'zga mentalitet egasi. Prezident Mirziyoyev sizningcha unday emas. Fikrimcha u boshqacha lider. Senator Safoyevni bu yerda elchilik paytidan bilaman. Ularning fikrlari, kelajakka nisbatan qarash va yondashuvlari boshqacha deb hisoblayman. No, I think they've got a good vision moving forward and I think we would be wise to work with them. Imkon beraylik, ko'raylik deysizmi? Ha, nafaqat imkon, balki yordam ham beraylik. Til topishib, birga ishlaylik. Ezgu amallar qilaylik deyman. Muzokara va murosa qilsa bo'ladigan lider deb o'ylayman Mirziyoyevni. Working together. Let's start doing together. How interested is Washington in what's happening in Uzbekistan? Like you went, you came back. Washingtonda o'zi O'zbekistonga nisbatan e'tibor hozir qanchalik? Butun hukumatni olsak agar. The other parts of the US government. Yeah, no, people are interested because Central Asia is just Markaziy Osiyo biz uchun muhim va xususan O'zbekistonga qiziqish yuqori. Rossiya ta'siri, Xitoy ta'siri, vaziyatni kuzatib turibmiz, muhokama qilamiz va o'z manfaatlarimizni o'ylab qaror qilamiz. Mintaqadagi har bir davlat bilan sermahsul rishtalarga ega bo'lishni istaymiz. Vaziyat faqat yaxshi tomonga o'zgarsin deymiz. Katta rahmat suhbat uchun. Sizga ham rahmat. AQSh maxsus elchisi Sam Braunberg bilan muloqotimizni to'liq holda saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda ham o'zbek tilida ham ingliz tilida istagan paytingizda tinglab tomosha qilishingiz mumkin. Fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Dasturimiz esa davom etadi. Amerikada saylov oldidan qurol bahsi. Daryolar bo'ylab virtual ekskursiya. Organik mahsulot nima degani? Tafsilotlar dasturimiz davomida.
Siz Amerika ovozi telekanalini tomosha qilyapsiz. Bilasiz, azaldan bu jamiyatda qurol yuzasidan bahs-munozaralar tinmaydi. Endi Kongressga saylovlar yaqinlashmoqda. Bu degani, respublikachilar qurolga egalik bo'yicha huquqlarini, erkinliklarini kengaytiramiz va ularni saqlab qolamiz deya va'da bersa, demokratlar aksincha qurolga egalik yuzasidan nazoratni oshiramiz deya so'z bermoqda. Endi kim qayerga saylanishini albatta saylovning o'zi hal qiladi, lekin mana shu saylov oldi jarayoni qurol haqidagi bahsni yanada qizdiryapti. Oklahomalik sobiq politsiyachi Diana Miller yangi karyera boshladi. U hozir musobaqalarda qatnashadi va qurol huquqlari himoyachisi. Bizning asosimiz, borimiz shu. 240 yildan beri bizni hech kim bosib olmaganining sababi ehtimol shunda. 22 yil politsiyada ishlagan Müller quroldosh ayollar uchun DC loyihasi nomli tashkilot ochdi. Qurol egalari farzandlaridan ko'ra qurollarini ko'proq yaxshi ko'radi degan gap mutlaqo yolg'on deydi u. Biz xavfsizlik, qurol xavfsizligi va ta'limi tarafdorimiz. Mamlakatimizni qonun emas, balki ta'lim tarbiya xavfsizroq qilishiga ishonamiz. Qurol nazorati tarafdorlari nega bu faollarning oddiy mantiqni tushunmasligidan hayratda. Zo'ravonlar, ruhan nosog'lom shaxslar, shu yili Floridada yuz bergan ommaviy otishma ijrochilari kabi insonlar qo'liga qurol tushmasin deyishning nimasi yomon deydi ular. Qurollarni xavfli odamlar qo'lidan uzoq saqlaydigan yaxshiroq qonun qabul qilishimiz kerak. Parklanddagi ommaviy otishmada 17 kishini o'ldirishda ayblanayotgan Nikolas Kruz qurolni qonuniy sotib olgan edi. Demokratlar qurollarga qarshi namoyish boshlagan talabalarni qo'llab chiqdi. Hatto respublikachilar hukmron hududlarda ham bu masala bahs qilinmoqda. Aynan qurol zo'ravonligi meni saylovda qatnashishga undadi. Prokuror sifatida bu muammoning oqibatlari va qurbonlarini o'z ko'zim bilan ko'rganman. Respublikachilar ham bo'sh kelayotgani yo'q. Ular demokratlarni konstitutsiyaga qarshi chiqishda ayblamoqda. Ogoh bo'ling, ular konstitutsiyadagi ikkinchi o'zgartirishni bekor qilmoqchi. Ammo so'rovlarning ko'rsatishicha aksariyat amerikaliklar kuchliroq qurol nazorati tarafdori. Saylovchilarning 25% ovoz berishda bu masala muhim ahamiyatga ega ekanini aytadi. Mas'ud Farivar, Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun. Vashingtonda Amerika Fanlar Akademiyasi oldida turibmiz. Tabiiyki, bu dargoh dunyoning boshqa joylaridagi akademiyalar singari ilm ahlini quvvatlaydi, turli tadqiqot va izlanishlarga homiylik qiladi. Tasavvur qiling, 4 asr oldin odamlar joylarni qanday xaritaga tushirgan. Masalan, mana shu joyga yaqin bo'lgan Chesapeake bo'g'ozi, ya'ni Atlantikaga quyiladigan suv havzasi atrofini 4 asr oldin Jon Smit ismli ingliz tadqiqotchisi xaritalashtirgan. Xuddi shu ishni hozir yana bir olim amalga oshirmoqda. Albatta, uning qo'lida bugun juda kuchli vositalar bor. Chesapeake ko'rfaziga kelib qo'yiladigan Patoksan daryosida suzib yurgan mana bu kichik paromni Ryan Abrahamson loyihalagan va yasagan. Uning virtual xaritalash kompaniyasi bor. Google Street View texnologiyasidan ilhomlangan Abrahamson daryolarning 360 darajali virtual turlarini yaratdi. Daryoning virtual xaritasini tuzish oson ish emas. Markazdagi ustun tepasida 6 kamera, sensor va GPS o'rnatilgan. Pastda esa ultrayorug' ekranli touchscreenli kompyuter. Kameralarni kompyuter boshqaradi. Joyning GPS koordinatalari, shuningdek barometrik bosim, namlik va haroratni yozib olamiz. Parom Patoksan daryosi bo'ylab suzarkan o'ta keng linzali kameralar har 12 metrda bir vaqtning o'zida suratga oladi. Virtual panorama sayrini yaratish uchun yuqori aniqlikda olingan minglab rasmlar kerak bo'ladi. Bugun Abrahamson Patoksan daryosi xaritasini boyitmoqda. Unga kichik bir ko'rfazdan olingan 20 ming foto surat qo'shiladi. Daryo bo'ylab virtual ekskursiya deyish mumkin. Maqsadimiz odamlarga ma'lumot berish, ularni ilhomlantirish. Bu go'shalarda sayr qilib, tabiatdan bahra olishsin. Shu bilan birga uni himoya qilishsin.
Virtual sayohatda go'zal manzarani tomosha qilasiz. Ekologik muammolar ham ko'zga tashlanadi. Eroziya, ifloslanish, drenaj quvurlari, suv yo'llarida shinalarni ko'rasiz. Bularni jamoatchilikka ko'rsatib, tevarak atrofini, suv havzalarini, yashab turgan joyimizni toza saqlash kerakligi haqida o'ylantiramiz. Patoksen va Chesapeake ko'rfaziga quyiladigan boshqa daryolar Washington va Baltimore singari shaharlarga yaqin. Aholi tabiat qo'ynida dam olish uchun uzoqqa borib o'tirmaydi. Odamlar sayohatlarini uydan yoki ish joyidan rejalash uchun virtual turdan foydalanishi mumkin. Qo'lida smartfoni bo'lsa, imkoniyatlar keng. Kapitan Jon Smit 1600-yillarda xaritaga tushirgan Patoksen va unga qo'shni daryolar AQSh tarixiy so'qmoqlar ro'yxatidan joy olgan. Debra Blok, Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun. Organik mahsulotlar, organik mevalar deb ko'p eshitamiz. Amerikada bu sanoat balki dunyodagi eng kattasi, unga asos solinganiga mana yarim asr bo'lmoqda. Har bir ko'chada organik mahsulotlar sotadigan do'konga ko'zingiz tushadi. Xo'sh, biror bir mahsulotning organik ekani qanday belgilanadi? Mana shu jarayon bilan tanishish maqsadida biz yaqinda Maryland shtatidagi bir xo'jalikda bo'ldik. That's how you sell produce. Brett Grossgal Janubiy Merilanddagi 42 gektarlik yerida organik sabzavotlar yetishtirayotganiga 20 yildan oshdi. Organik oziq-ovqat narxi qimmatroq, lekin ortiqcha mehnat va xarajatga arziydi, deydi u. Supermarketlarda hammasi bir xil bo'lishi kerak. Bu mahsulotlar maza matrasi boshqa oziq-ovqatlardan ancha yaxshi. Bunaqasini faqat men o'stiraman. Uning qanday ko'rinishi bilan ishim yo'q. Men uchun mazasi muhim. Mijozlarim tatib ko'rib, "Oh" deyishlarini xohlayman. Shundan so'ng ular doim sotib oladi. Grossgalning mahsulotlari qimmatroq, chunki uni yetishtirish ko'p mehnat talab qiladi. U begona o'tlarni qo'l bilan terdiradi. Kimyoviy o'g'it va gen o'zgartirilgan urug'lardan foydalanmaydi. Mahsulotning organik ekanini AQSh qishloq xo'jaligi vazirligi tasdiqlashi kerak. AQShda sotiladigan barcha oziq-ovqat uchun standartlarni shu idora belgilaydi. The USDA organic seal is the gold standard. Vazirligimizning organik yorlig'i dunyo bo'ylab mijozlar uchun oltin me'yor. Chunki butun dunyoda barcha dehqonlar va tadbirkorlar bir xil qoidalarga rioya qiladi. Ular umumiy nazorat tizimining bir qismi va dunyodagi qoidalar fermerlar va yorliqlar bir xil bo'lishidan manfaatdor. My workers did a good job. Bu qoidalarga rioya qilgan dehqonlar o'z mahsulotlariga organik yorlig'ini yopishtirishi mumkin. Buning uchun ular AQSh qishloq xo'jaligi vazirligi ruxsatiga ega maxsus kompaniyalar tekshiruvidan o'tishi kerak. Organik mahsulot talablariga javob berish ko'p mehnat talab qiladi. Grossgal yozda haftasiga 90 soat ishlaydi. Ansley Stokes kabi mijozlar oziq-ovqat uchun berilayotgan alohida qarovni qadrlaydi. Biz mahalliy dehqonlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Brettni taniymiz. Uning sabzavotlarini o'stirish usulini, yerni asrab avaylayotganini qadrlaymiz. Mazasi biz do'konlardan oladigan mahsulotlarnikidan ancha yaxshi. Sog'likni o'ylayotganlar ham ko'p. Asosan sog'liqqa foyda. Pestitsidlarga ega bo'lmagan, ustida yopishqoq kimyoviy moddalari yo'q narsa olishga harakat qilaman. Asli kasb oshpaz bo'lgan Grossgalga ko'ra oziq-ovqatga alohida mehr berish kerak. Avvalo o'zimizning, mijozlarimiz va farzandlarimizning xavfsizligi uchun organikmiz, lekin men an'anaviy dehqonchilikka ham qarshi emasman. Jazirama quyosh ostida organik yetishtirilgan pomidorlarni terib olish azob, ammo dedi Grossgal, mijozlar mazaliroq va sog'liq uchun yaxshiroq oziq-ovqat uchun ko'proq haq to'lashga tayyor. Joy Wagner, Behzod Muhammadi, Amerika ovozi uchun. Amerika xalqi va hayoti, bu mamlakat siyosat haqidagi lavhalarimiz, ma'lumotlar talay, ular bilan saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda istagan paytingizda tanishishingiz mumkin. Hozir esa siz bilan xayrlashamiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Har doimgidek oilangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik, xonadoningizga faqat xushxabarlar tilab qolamiz. Vashingtondan men Navbahor Imomova. Omon bo'ling.